Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 2-bobi 10-moddasi davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining yo'l harakati sohasidagi vakolatlari haqida bo'lib, vakolatlari quyidagilardan iborat. Yo'l harakati sohasidagi davlat dasturlarini ishlab chiqishda va amalga oshirishda ishtirok etadi. Yo'l harakati sohasidagi normativ huquqiy hujjatlar va normativ hujjatlar loyihalarini o'z vakolatlari doirasida ishlab chiqadi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunchilikka rioya etilishi ustidan davlat nazoratini o'z vakolatlari doirasida amalga oshiradi. Og'ir vaznli, yirik gabaritli, xavfli va maxsus yuklarni tashuvchi transport vositalarining harakatlanish yo'nalishlarini belgilashda ishtirok etadi. Yo'llarni, temir yo'llar kesishmalarini, shuningdek avtomobillarga yoqilg'i quyish stantsiyalarini va yo'llar bo'ylab hamda yo'l bo'yi hududlarida joylashgan boshqa inshootlarni qurish, rekonstruksiya qilish hamda kapital ta'mirlash loyihalarini yo'l harakatini tashkil etishga oid qismi bo'yicha ko'rib chiqadi va kelishadi. Qurilishi, rekonstruksiya qilinishi va kapital ta'mirlanishi tugallangan yo'l obyektlarini, temir yo'llar kesishmalarini foydalanishga qabul qilish bo'yicha komissiyalarning ishida ishtirok etadi. Foydalanishdagi transport vositalarining texnik holati ustidan nazoratni amalga oshiradi. Transport vositalarining majburiy texnik ko'rigini o'tkazadi. Bundan jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan M1 toifasidagi transport vositalari mustasno. Yo'l harakatining monitoringini tashkil etadi va amalga oshiradi. Yo'l harakatini tashkil etish texnik vositalarining texnik holati, shuningdek, yo'llarning va temir yo'llar kesishmalarining saqlanishi, ularning yo'l harakatini tartibga solish vositalari bilan jihozlanishi ustidan nazoratni amalga oshiradi. Yo'l harakati sohasidagi normativ hujjatlar talablariga muvofiq bo'lmagan yo'llardan va temir yo'llar kesishmalaridan foydalanishni belgilangan tartibda taqiqlaydi. Yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha faoliyatni amalga oshiradi. Yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalarini o'rnatish yoki olib tashlash yuzasidan yo'l egalariga ko'rsatmalar kiritadi. Ularni bajarish muddatlari va sifati ustidan nazoratni amalga oshiradi. Yo'lda, yo'lning uchastkasida transport vositalarining harakatlanishini ushbu qonunning 23-moddasiga muvofiq cheklaydi yoki taqiqlaydi. Yo'l harakati sohasiga axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etadi. Yo'llarda va yo'l bo'yi hududlarda ishlarni amalga oshirish bo'yicha tegishli tashkilotlar bilan kelishilgan takliflarni ko'rib chiqadi. O'z vakolatlari doirasida davlat organlariga yoki boshqa tashkilotlarga, ularning mansabdor shaxslariga yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalarini o'rnatish va ulardan foydalanishga doir faoliyatidagi kamchiliklarni bartaraf etish haqida biron bir yo'l uchastkasida harakat xavfsizligiga tahdid soluvchi, yo'l harakat qoidalarining buzilishiga imkon beruvchi vaziyat yuzaga kelganda kamchiliklarni bartaraf etish to'g'risida bajarilishi majburiy bo'lgan taqdimnomalar kiritadi. Mazkur yozma taqdimnomalarni bajarish choralari ko'rilmagan taqdirda ma'muriy jazolar qo'llaydi. Yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalari loyihalashtirilishini, o'rnatilishini, montaj qilinishini, almashtirilishini, olib tashlanishini tashkil etadi. Bu ishlarning bajarilishini nazorat qiladi. Toshkent va Nukus shaharlarining viloyat, tuman, shahar markazlarining ko'chalarida yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalarini o'rnatishni, montaj qilishni, almashtirishni, olib tashlashni hamda ularga texnik xizmatlar ko'rsatishni amalga oshiradi. Toshkent va Nukus shaharlarining viloyat, tuman, shahar markazlarining ko'chalarida yo'l harakatini tashkil etish texnik vositalarining joylashuvini yuritadi va ularning joylashuviga muvofiqligi hamda texnik holati ustidan davlat nazoratini amalga oshiradi. Transport vositalarining yo'l harakati qoidalari buzilishlarining hamda yo'l transport hodisalarining hisobini yuritadi va ularning ro'yxatga olinishini amalga oshiradi. Milliy haydovchilik guvohnomalarini, avtomototransport vositalari ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarni hamda avtomototransport vositalari va ularning tirkamalari, yarim tirkamalari uchun ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgilarini beradi. Ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi ishlarni o'z vakolatlari doirasida ko'rib chiqadi. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati qonunchilikka muvofiq yo'l harakati sohasidagi boshqa vakolatlarni ham amalga oshirishi mumkin. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 11-moddasi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Davlat xavfsizlik xizmatining yo'l harakati sohasidagi vakolatlari haqida bo'lib, vakolatlari quyidagilardan iborat. Maxsus vakolatli davlat organlariga qo'riqlanadigan shaxslar turgan obyektlar atrofida hamda ularning doimiy, muntazam va zaxira harakatlanish yo'nalishlari bo'ylab yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha tadbirlarni ishlab chiqish to'g'risida takliflarni kiritadi va ularning bajarilishi ustidan nazoratni amalga oshiradi. Qo'riqlanadigan shaxslar turgan obyektlar atrofida hamda ularning doimiy, muntazam va zaxira harakatlanish yo'nalishlari bo'ylab rejalashtirilayotgan har qanday turdagi ishlarni bajarishga doir takliflarni ko'rib chiqadi. Qo'riqlanadigan shaxslar turgan obyektlar atrofida hamda ularning doimiy, muntazam va zaxira harakatlanish yo'nalishlari bo'ylab joylashgan yer osti kommunikatsiya tarmoqlarini, temir yo'llar kesishmalarini, avtomobillarga yoqilg'i quyish stantsiyalarini, yo'l obyektlarini ta'mirlash, qurish, rekonstruksiya qilish bo'yicha loyihalarni ko'rib chiqadi va kelishadi. Qo'riqlanadigan shaxslar turgan obyektlar va ularning doimiy, muntazam va zaxira harakatlanish yo'nalishlari bo'ylab joylashgan qurilishi rejalashtirilgan obyektlarga olib boruvchi alohida yo'llarni ochish yoki yopish to'g'risida mahalliy davlat hokimiyati organlari kiritadigan takliflarni davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan o'rganilganidan keyin kelishadi.
Qo'riqlanadigan shaxslar turgan obyektlar atrofida hamda ularning doimiy, muntazam va zaxira harakatlanish yo'nalishlari bo'ylab yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalarini o'rnatish, montaj qilish, almashtirish va olib tashlash bo'yicha takliflarni ko'rib chiqadi. Qo'riqlanadigan shaxslar turgan obyektlar hududida hamda ularning doimiy, muntazam va zaxira harakatlanish yo'nalishlarida yo'l harakatini tashkil etish hamda yo'l harakati ustidan navbatdan tashqari nazorat olib borish yuzasidan maxsus vakolatli davlat organlariga topshiriqlar beradi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Davlat xavfsizlik xizmati qonunchilikka muvofiq yo'l harakati sohasidagi boshqa vakolatlarni ham amalga oshirishi mumkin. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 12-moddasi O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Moliya vazirligi huzuridagi Bojxona qo'mitasining yo'l harakati sohasidagi vakolatlari haqida bo'lib, vakolatlari quyidagilardan iborat. Bojxona postlari hududlarda yo'l harakatini tashkil etadi. Bojxona postlari hududlarini yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalari bilan ta'minlaydi. Chet davlatlarda ro'yxatdan o'tkazilgan va haydovchilari O'zbekiston Respublikasi hududida yo'l harakat qoidalarini buzgan transport vositalarini O'zbekiston Respublikasi hududidan olib chiqib ketayotgan haydovchilardan yoki boshqa shaxslardan O'zbekiston Respublikasi hududida yo'l harakat qoidalarini buzganlik uchun tayinlangan jarimalar undirilishini ta'minlaydi. O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Moliya vazirligi huzuridagi Bojxona qo'mitasi qonunchilikka muvofiq yo'l harakat sohasidagi boshqa vakolatlarni ham amalga oshirishi mumkin. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 13-moddasi fuqarolar o'zini-o'zi boshqarish organlarining, nodavlat, notijorat tashkilotlarining va fuqarolarning yo'l harakati sohasidagi tadbirlarini amalga oshirishda ishtirok etish haqida bo'lib, ular quyidagilarda ishtirok etadi. Yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha tadbirlarni amalga oshirishda, shuningdek, yo'l transport hodisalarining profilaktikasida ishtirok etadi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunchilikni, yo'l harakati sohasidagi normativ hujjatlarni takomillashtirish bo'yicha takliflar kiritadi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunchilikning ijro etilishi ustidan jamoatchilik nazoratini amalga oshiradi. Davlat hokimiyati va boshqaruv organlari tomonidan yo'l harakati sohasidagi qarorlarni ishlab chiqishda qonunchilikda nazarda tutilgan tartibda ishtirok etadi. Fuqarolarni o'zini-o'zi boshqarish organlari, nodavlat, notijorat tashkilotlari va fuqarolar qonunchilikka muvofiq yo'l harakati sohasidagi boshqa tadbirlarda ham ishtirok etishlari mumkin. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 14-moddasi korxonalar, muassasalar va tashkilotlarning yo'l harakati sohasidagi tadbirlarni amalga oshirishda ishtirok etish haqida bo'lib, ular quyidagilarda ishtirok etadi. Mahalliy davlat hokimiyati organlari va maxsus vakolatli davlat organlari tomonidan yo'l harakati sohasidagi tadbirlar korxonalar, muassasalar va tashkilotlar, shu jumladan tadbirkorlik subyektlari jalb etilgan holda amalga oshirilishi mumkin. Korxonalar, muassasalar va tashkilotlar, shu jumladan tadbirkorlik subyektlari yo'l harakati sohasidagi tadbirlarni amalga oshirishda qonunchilikda belgilangan tartibda ishtirok etadilar. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 15-moddasi yo'l egasining huquq va majburiyatlari haqida bo'lib, yo'l egasining huquqlari quyidagilardan iborat. Yo'llarni qurish, ta'mirlash va rekonstruksiya qilish loyihalarini kelishib olish va tasdiqlashda, shuningdek, ta'mirlash ishlarini tashkil etishda ishtirok etish. Ekstremal iqlim sharoitlarida, xususan havo harorati ko'tarilib ketgan sharoitlarda yo'llarning va yo'l sun'iy inshootlarining texnik holatini saqlab turish maqsadida sutkaning muayyan vaqtida N2, N3 va M3 toifasidagi transport vositalarining harakatlanishini cheklash to'g'risida Davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmatiga takliflar kiritish. Yo'l egasi qonunchilikka muvofiq yo'l harakati sohasidagi boshqa huquqlarga ham ega bo'lishi mumkin. Endi esa yo'l egasining majburiyatlari haqida so'z yuritamiz. Yo'llarda yo'l harakatini tashkil etishning texnik vositalari o'rnatilishini, montaj qilinishini, almashtirilishini, olib tashlanishini, ularga texnik xizmat ko'rsatilishini va ular o'z vaqtida ta'mirlanishini ta'minlashi. Yo'l harakatini tashkil etish uchun xavf tug'dirayotgan ko'p yillik dov-daraxtlar, ularning shoxlari, butalar, qonunga xilof qurilmalar, shuningdek, materiallar va chiqindilar yo'lning qatnov qismidan olib tashlanishini ta'minlashi. Bunda daraxtlarni va butalarni kesib tashlashni tabiat resurslari organlari bilan kelishgan holda amalga oshirishi, yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan yoki yo'l harakati ishtirokchilari uchun xavf tug'diradigan joylarda yo'l harakatini tashkil etishning ogohlantiruvchi, shuningdek yo'naltiruvchi texnik vositalarini Davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati bilan kelishuvga ko'ra o'rnatishi. Ushbu qonun 23-moddasining 1-qismida nazarda tutilgan hollarda transport vositalarining yo'llarda, yo'llar uchastkalarida harakatlanishini cheklash yoki taqiqlash choralarini ko'rishi, yo'l harakati ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlashi, shuningdek transport vositasiga chiqish va tushishda jamoat transport yo'lovchilari uchun shart-sharoitlar yaratishi, yo'l harakati sohasiga axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etishi, yo'l harakatini tashkil etishdagi o'zgarishlar to'g'risidagi axborotni yo'l harakati ishtirokchilariga ommaviy axborot vositalari orqali, shuningdek internet jahon axborot tarmog'idan foydalangan holda kamida 1 sutka oldin yetkazishi, Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga yo'llarning holati to'g'risida, ularga xizmat ko'rsatilishi, ularning yopilishi va ochilishi haqida, yo'llarda belgilangan cheklovlar va taqiqlar to'g'risida axborot taqdim etishi,
Ekstremal iqlim sharoitlarida yo'lning qatnov qismida yaxmalak hosil bo'lganda va favqulodda vaziyatlar ro'y berganda yo'l harakatini tashkil etishdagi o'zgarishlar haqidagi axborotni darhol maxsus vakolatli davlat organlariga va mahalliy davlat hokimiyati organlariga yuborishi, shuningdek, bu haqda yo'l harakati ishtirokchilarini xabardor qilishi shart. Yo'l egasining zimmasida qonunchilikka muvofiq yo'l harakati sohasidagi boshqa majburiyatlar ham bo'lishi mumkin. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 2-bobi 6-dan 15-gacha jami 10 ta moddani o'z ichiga oladi. Thank you.